ekan, dinimiz shaxsiy tozalik va poklikka qancha ahamiyat qilgan bo'lsa, jamiyat tozaligi, atrof muhitni toza saqlash, suv va havoni bulg'amaslik chora-tadbirlariga ham yuksak e'tibor qaratgan. Hovli joylarni toza tutish, sog'liqni saqlashning muhim omillaridan biri ekani barchamizga ma'lum. Hozirgi kuz faslida ayniqsa ozodalik va pokizalik qoidalariga rioya qilish yana ham zarurroq ish bo'lib turibdi. Hozir shu hamma joyda shunaqangi g'azonlar to'kilgan, hamma yo'q chang to'zon bo'lgan paytida demak bunga qattiqroq e'tibor qilishligimiz kerak. Lekin ming afsuski ba'zi joylarda chiqindilarni suvga oqizish, yo'l chetlarida qoldirish, hatto chiqindi uchun tayyorlab qo'yilgan maxsus qutilarni oldiga olib borib, tashqariga uloqtirish holatlari ham uchrab turibdi. Tayyor quti turibdi, shuni ichiga chiroyli qilib joylamasdan manaqa tashab otib yuborib ketilaveradi. Kuz faslida daraxtlardan to'kilgan barglarni to'plab yoqish eng zararli ishlardan biri hisoblanadi. Mana daraxtni barglarini yig'amizda o't qo'yib yuboramiz. Hashaklarni yig'amiz, o't qo'yamiz. Bu yaxshi yonmaydi, ayniqsa namlari bor bu daraxtlarning barglari bu havoni ifloslaydi. Tutuni chiqib, hidlari chiqib ketadi. U faqat havoni ifloslab qo'ya qolmasdan yomon kasalliklar ham qo'zg'aydi. Odamlarda ayniqsa salgina nafas olishi da kasalligi bo'lgan damqisar kasalligi bor odamlarda kasalligini qo'zg'aydi. Undan boshqa halinaqangi yomon kasalliklarni ham paydo qiladi degan mana hozirgi tabobat ana bu narsani aytib turibdi. Shunday ekan, demak, siz bilan biz bunaqangi daraxtning barglarini o't o'lanlarni yig'ib yoqishlikdan juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Chunki siz bilan biz musulmon odamga umuman ozor yetkazmaslikka buyurilamizda. Ularga ilojini boricha qo'limizdan kelsa, ularga foydali ish qilib berishimiz kerak. Zararni daf qilishimiz kerak. Ana bu qilayotgan ishimiz musulmonlarga zarar bo'lyaptimi? Demak, siz bilan biz katta gunohkor bo'lyapmiz. Ayniqsa, mahallalarimizdan oqib o'tadigan kanallar, arug'u anhorlarga chiqindilarni ataylab oqizilayotgani juda achinarli hol. Hatto ba'zi insonlar esa hammomdan chiqadigan suvlarni ham ariqlarga to'g'irlab qo'yish holatlari ham uchrab turibdi. Bu yerda hammomni deyapti. Shunaqangi odamlarimiz bor, tahoratxonasini shu hozirgi ana izbirlarga, kanallarga chiqarib qo'yayotganlar ham bor ekan. Shunaqangi noinsoflik odamni hatto iymonini yo'qligiga dalolat qiladi. Alloh asrasin. Chunki Payg'ambarning gapiga, Allohning gapiga bee'tibor bo'lyapmizmi? Demak, u Allohdan qo'rqmayotgan bo'lib qolamizda unda. Ha? Musulmonlarga azor yetkazadigan ishni qilmagin deyaptimi? Demak, siz bilan biz bee'tibor bo'lyapmiz ekanda shunga. Bee'tiborlik u ishonmaslikdan kelib chiqadi. Ishonmadimi? Allohga ishonmayaptimi? Demak, bu odam iymondan ayrilib qoladi. Shu narsadan juda ham ehtiyot bo'laylik bundan. Islom yer yuzini har qanaqangi nopoklikdan tozalashga buyurmaganmi mana? Axir bunday ishlar la'nat keltirishi va oxiratda insonning yuzi qora bo'lishiga sabab bo'lishi hadis sharifda ochiq ravshan bayon qilingan. Hazrat Muoz ibn Jabal roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Uchta la'nat keltiradigan ishlardan ehtiyot bo'ling. O qaysi? Suvlarda, yo'l o'rtasida va soya joylarda hojat chiqarishdan" dedilar. Suvga hojat chiqarishlik odamlarga la'nat keltiradi.
hammani la'nati o'shanga bo'ladi. Nimaga? U suv ichadigan narsamiz. Mana hozirgi paytda suv tanqisligi boshlanib qoldi butun dunyoda. Ba'zi ko'p shaharlarda kanalizatsiyani qayta tozalab, filtrlab qaytadan beryapti odamlarga ichishga. O'shani suvni ichishga majbur bo'lyapti. Katta-katta juda rivojlangan mamlakatman deb turgan Fransiyalarda yuvmaysan deyapti. Qo'lingni ham yuvmaysan deyapti suvga. Faqat ichasan xolos deyapti. Suvni kamligidan-da bu. İçişke yetmeydi bu masam diye. Bu narsani nima sababdan bo'ldi? Ana shu siz bilan biz o'sha suvni qadriga yetmaganligimizdan bo'lyapti. Qaysi bir narsani xor tutayotgan bo'lsak, o'zimiz o'shanga zor bo'lamiz o'shanga. Demak, qo'ni qo'shnimiz, aka-ukalarimiz, yori do'stlarimiz mana shunaqangi qilayotgan bo'lsa, o'shalarni oldini olishlik ham o'shalarga yaxshi nasihat qilib tushuntirishlik har birovimizning ishimiz. Bo'lmasam Allohning oldida bitta farzni qilmayotgan bo'lamiz. Amru ma'ruf, nahiy anil munkar har birovimizga farz. Faqat domlalar emas, yo'inki mahallaning raisi emas, har birovimizga farz. Uni bandasining yomonligini bildikmi, o'shandan hammani qaytarishimiz kerak bo'ladi. Bir narsani yaxshiligini bildingmi, hammamiz barobar shunga buyurishligimiz kerak bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan yo'llarni o'rtasiga ham axlat tashlashlarimiz mana la'natga sabab bo'ladi. O'sha yerga yozilishdi bittasida axlatimizni o'sha yerga tashab qo'yishar. Xuddi shunga o'xshagan soya salqin joylarga ham yozilishlik yoki o'sha yerlarga axlat tashlashlik ham la'natga sabab bo'ladi. Odamlar foydalanadigan joyda salqin joy ekan, shundan bir foydalanaydi borsa, qarasa axlatni ko'rsa, "Ey padaringa ming la'nat" deydi. "O'zingga ham la'nat, ota-onangga ham la'nat bo'lsin" deydi-da. Ana shulardan ehtiyot bo'laylik.